Assalomu alaykum. Mening YouTube kanalimni kuzatib borayotgan obunachilar. Bu sizlar bilan kompyuterda qo'pol qilib aytganda kompyuterning unsurlarini qanday qilib tozalashni o'rganamiz. Albatta, bizga bu uchun o'zining dasturi kerak bo'ladi. Sizlar bu dasturni Kiklaner dasturini ko'chirib olgan bo'lsangiz, usul qilib boshlang. Ko'chirmagan bo'lsangiz, internetda xohlagan bir saytingizdan ko'chirishingiz mumkin. Men bu programmani usul qilib boshladim. Mana programma usulfkasi boshlandi. Bu yerda inglizcha ekan, yangi versiyasi. Install bosamiz. Va zagruzka ketdi. Mana ustunovka yakunlandi. Bu yerda ichiga qo'ysak yoki qo'ymasak ham bo'ladi. U o'zini saytga kirib kirishini aytayapti. Mana programmani ko'rinishi ustunovka bo'ldi. Bu yerda men ishlatayotgan kompyuterning nimasi Windows 8.4 operatsion tizimi o'rnatilgani 64 razryadni ekanligi, kompyuterni kuchi yozib qo'yilgan. Bu yerda programmaning o'zini versiyasi, nomi va razryadni ko'rsatib qo'yibdi. Xo'sh, qisqacha ma'lumot bersak, bu yerda sketchat qiladi shu programma nimasini, bu yerda nastroyka programmani haqida ma'lumotlar, o'zining rasmiy sayti, bu yerda til xohlagan tilingizni qo'yishingiz mumkin va inglizcha ustunovka bo'lganda endi biz buni o'zimiz nisbatan yaxshiroq tushungan rus tiliga o'tkazamiz. Bu yerga petichkalar turgani ma'qul. Bu yerga petichka qo'yish shart emas. Kompyuter yongan payti bir sverka qo'yiladi bu, lekin shart emas bu. Bu yerdagi nastroykalar ham o'z holicha turgani ma'qul. O'zingizga ma'qul tarzda to'g'irlab olishingiz ham mumkin. Servis. Bu yerda shu menu uklovniyada ma'lumotlar kerak, dasturlar qanday o'chirsangiz, bu yerda ham aynan shu dastur Kiklaner dasturda ham shu yerda o'chirishingiz mumkin. Kerak dastur tanlaysiz va udalikni bossangiz o'chib ketadi. Lekin menda hozir o'chadigan programma yo'q, shuning uchun bironta dasturda o'chirish niyatim ham yo'q, shunchaki siz ko'rib olishingiz mumkin. Programmani ustiga bosasiz va udalikni bosasiz. Achistka, mana biz keraksiz yuqorida aytganimizdek musorlarni sherdan tozalashimiz mumkin. Bu kichkalar tegishi shart emas. Bularga tegishi shart emas. Misol uchun Google yoki Media hammasi keraksiz narsalarni tekshirib, keraksiz narsalarni o'chirib yuboradi. Kichik hozir turgani ma'qul. O'zingizga ma'qulni yana qo'yishingiz mumkin. Lekin bular shart emas. Analiz qilamiz va tekshirib olyapti. Tekshirib bo'lgandan keyin bizga qancha keraksiz ma'lumotlar bor ekanligini ko'rsatib beradi.
foiz bo'ldi. 37 megabayt kerak narsalar bor deyapti. Va buni achistika qilamiz. Bu yerda bu o'yin ochiladi. Bu o'yini kerak bu boshqa chiqmasligi uchun bu yerga bitta chip qo'yamiz. Agar bitta chip qo'ymasak, har achistika qilganda yana shu o'yinni ochib kelaveradi. Lekin bir marta ochilgani yetadi. Ok bosamiz. Yamir qaytadan tekshirib olyapti. Dokuz megabayt. Mana bir açistika qildi. 5 megabayt açistika durmadı. Yuqoridagi ortiqcha nimalar ochishga bo'ldi. Yana ochishga qilib ko'ramiz. Ochishga qilaversa, hozir 5 megabaytim ketadi. Yo'q, ochishga qilolmadi. Rivojlashlar chiqdi. Lekin ancha foydasi tegdi bizga. Restorda biz kompyuterdagi muammolarni qidirib topamiz va ularni iloji bo'lsa so'zlashga harakat qilib ko'ramiz. Bu yerda hamma pitichga turgani ma'qul. Bu yerda poisk problemda bosamiz va kompyuterdagi muammolarni keltirib chiqaradi. Mana tekshirib bo'ldi. Yetarlicha muammolar borligini ko'rsatib beryapti va bu yerda bu nimani bosamiz. Sahra razili topdi. Ushbu muammolarning nusxasini olayma deyapti. Nusxalaydi deyapti. Yo'q, bizga shart emas. Netni bosamiz. Va bizda 30 ta muammo bor ekan. 30 tani tozalab chiqamiz. Xolisiz berdi bitta-bitta tozalashingiz mumkin. Xolisiz berdi umumiy qilib tozalashingiz mumkin, aniqroq sozlashingiz mumkin. Mana 30 ta problemani 30 ta yechimi chiqdi. Zakrit bosamiz va yana bir qidirib ko'ramiz. Hozir bizda 30 ta ashibka bor edi. Yana bir tekshirib ko'ramiz. Va bizda bittagina ashibka qolibdi. Niyat qilamiz, bitta ashibkani to'g'irlaymiz. Anchagina foydasi tegdi kompyuterga. Bu yerda shu o'rinda servisda qo'shimcha nimalar bor, ya'ni avtozapusk. Kompyuter yonganda avtomatik yonadigan programmalar. Haqida turibdi. Turish keraksizni biz o'chirib qo'yishimiz. Yoki o'chirib yuborishimiz mumkin. Lekin bu yerda o'zimiz tushungan, tushunmagan programmalar o'chirib tashlamaganimiz ma'qul, chunki kompyuterning o'zini programmalari ham bo'lib, agar uni o'chirib yuborsak, kompyuterimiz ishlashda muammolar kelib chiqadi. Shuning uchun o'zimiz bilgan, misol uchun AMP dasturini usul qilganmiz, uni o'chirib yuborishimiz yoki o'chirib qo'yishimiz mumkin. Albatta, uni programmani yo'q qilib paytingiz ishlayveradi, faqat
kompyuter yongan paytda u o'chib turadi va kompyuter ishlashi yaxshilanadi. Bu yerda o'zining qulaylik jihatlari bor. O'zingiz ishlab ko'rib, o'zingiz qulay jihatlarini ko'rishingiz mumkin. Hozir men kompyuterni rasmiy saytiga bosib o'rdim, menga bu shart emas. Mana bizni ushbu darsligimiz ham yakunlandi. Menimcha yetarlicha tushunib oldingiz deb o'ylayman ushbu programmani. Albatta yetarlicha tushuntirmagan bo'lsam sizlarda uzr so'rayman, videoda kamchiliklar uchun uzr so'rayman. YouTube kanalimga kuzatishda davom eting, bilmaganlarimizni o'rganishda davom etamiz. Hamma sog' bo'lsin, xayr, salomat bo'ling.